ikkinchi marta kelyapmiz mana shu joyni reklama qilgani man okamga aytdim narxini tushirmasangiz reklama qilib bermayman degandim bo'ldi даваy tushiramiz dedilar boshida de yuz ming so'rayotgandilar hozirgi kundagi narxi yetmish besh ming dollar yigirma metr fasadimizni uzunasiga bo'lsa o'ttiz metrli rovni olti sotixli hovli yunusobod tumani amerika elchixonasini shundoq ro'pasidagi mahalla keldimda bannerlarga ham bitta bitta telefon qilib chiqdim. hali narxi hech kim tushirmayapti ushlab turishibdi lekin bu joyimizani bo'lsa narxi tushdi quruvchi akalar <laughs> bitta ko'ringlar 20 metrga 30 metrlik fasad u bemalol ikkita chiroyli xonadonni chursanglar bo'ladi yoki yo'q menga katta hovli kerak deydigan bo'lsangiz mana 6 sotixga ham вообще idealni proyekt chursangiz bo'ladi hamma xonadonlarimizni ko'ryapsizlar birma bir qasr qasr uylar tushib kelyapti o'zi bu yerda kichkina bir sotixli bir yarim sotixli hovlilar juda kam hamma hovlilar eng kamida 3 sotixli hovli vremyankalarimiz bor kadastrlari tayyor bir kunni nominglarga o'tkazib beriladi Xo'p, sanoqli qurilmagan joylar qolgan lekin shunga qaramasdan 100% asfalt qilingan ko'chalarimizni ko'rayotganinglardek old tarafda ozgina перд территорi bor yashil maydon qilib qo'ysanlar bo'ladi xullas uyquraman degan bo'lsanglar zo'r taklif bitta kelinglar ko'ringlar mahallani ko'rasizlar hozir soatimiz uch bo'lgan bo'lsa jimjit ortiqcha moshinalar serqatnovi yo'q ya'ni eshigingizni tagidan mashinalar o'taverib shovqin bo'lmaydi quruvchi akalar manimcha ikkita uy qurishadi o'zim uchun quraman degan akalar bo'lsa bitta chiroyli bu qasr proyekt tushirsanlar bo'ladi joyimiz sotilyapti olti sotix yigirmaga o'ttiz joy egalarini telefon raqamlari bo'lsa videoni opisaniyasda